Bismillahirrohmanirrohim. Sabru Ayyuba, Ayyub alayhissalomni sabri. Va kana rag'ma kulli zalika sabiran shakiran. Mana shularni barchasiga qaramasdan, rag'ma degani qaramasdan deb o'zbek tilida tarjima qilamiz. Mana shularni barchasiga qaramasdan sabrli va shukr qiluvchi edi. Yalhaju lisanuhu bizikri va shukri. Tili doimo zikr va shukr bilan mashg'ul edi. Lahija bizikri degani bir narsada zikr eslatishlikda davom etdi deganida. Demak, tili doimo zikr va shukr qilishlik bilan mashg'ul edi. La yashku shikoyat qilmas edi. Va la yata'attabu, bir gina ham saqlamas edi. Va la yatazammaru, nolimas ham edi. ولا يغضب g'azablanmas ham edi. ودام على ذلك سنين طوالا. Va mana shu narsa ustida uzun yillar davom etdi.